Ha yana bunca Samarqandga gidiyoruz. Ha. Köfte mesela. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, davramiz ochiq, oldingizga qo'yilgan noz va ne'matlar albatta sizlarga muntazir. Bugungi visol oqshomi davomida sizlarni maksimal darajadagi ko'tarinki kayfiyat hamda yoqimli ishtaha tark etmaydi degan umiddamiz. Ana endi vaqtinchalik so'zimizni shu onda muxtasar qilgan holda siz aziz mehmonlarning albatta e'tiboringiz ostida bugungi visol oqshomining badiiy qismini ham boshlasak bo'laveradi. Shuni biroz boshqa turamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ko'hna va navqiron bo'lgan Samarqand ahli. Bugungi oqshomda, bugungi fayzli sog'inilgan to'ylarda barchangiz bilan diydorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Deymiz to'yxonadon egalari nomidan, baxtli yoshlarimiz nomidan xush kelibsiz. Kutilayotgan to'ylar barchamizga muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, ayni daqiqalarda siz uchun ham, biz uchun ham ilk bor kuyov va kelin qiyofasida ko'rinish berish arafasida turgan baxtli yoshlarimizni davramizga qarshi olish arafasida marhamat. Bugungi baxtli juftliklarimiz ayni daqiqalarda davramizga taklif etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. chiroyli kunda bunaqangi chiroyli visol oqshomida ana shu bugungi Andijonlar saroy bo'lmish Qur'on namozgohiga jam bo'lgan mehmonlarimizning barchalarining qalblarida bir chiroyli istaklari, xonadon sohiblari tomon yo'llanilgan chiroyli niyatlari borligi.
ای دختر چشم سیاه که میبورم منم یک تا قیاه آخه دیرم منم خانم فراموش این قلبم تو خستم خاموش از دل شکر من یا قایت من یا بونده بگی نای تو چیشم بردنگی نماز بیچم از دل شکر من یا قایت من یا بونده بگی نای تو چیشم بردنگی نماز بیچم Bugün uydan singlim ketar Yar bilan Yelkasida iffat bilan Hamda nomus or bilan Oqoqli oqishgan Yuzimizde quyoshgina আমাকে ও পাঁচকে বলতে ঠিক আছে আর একটা খারাপ তো চাকি আর তো উপরে আছে একটা ওজু orada ki Biz uchun hozir farzandlari nomidan tashakkurnomalar yo'llab o'tiradi. Har bir yetuk inson ortida turar ekan bir donish inson. Shukr deyman mening baxtimga yaxshi.
Yuragimda bor bir olam, hajga olib borsam mehrli yashiz bir donam. Onam